Bu akvaparkka olib borganman. Birinchi akvapark ochilganda, esingda bo'lsa. Вообще doda edi u Ha, paytda. Ha. Lekin zo'r bo'libdi ham, chiroyli. Dodami? Ha. Ko'rinishi ham zo'r, a? Ha, ko'rinishi ham Dizayn taraflama. chiroyli. Qiyinroq bo'ldi, sababi kabellardan o'tganda bu dodasi. Lekin arzidi. Dodami? Doda. Ishlashlari ham, Zo'r. ko'rinishi ham. Mana bu ruchkalarni ko'ryapsizmi? Ko'rinishi qalay o'zi? Zo'r ekan. Ha? Dodami? Yog' pog' ham sig'adi. Shu gap yo'q. Dodami? O'shaning uchun shunaqa doda orzu qilgandek, вроде бы скромный, lekin elementlari juda ham qimmat uy chiqdi. Ofis bo'lib qolmaydimi, dim bo'lib Yo'q, yo'q, qolmaydimi? Yo'q, yo'q. E, doda bo'ladi. Bu yerda ham mana kolonkalar Bowers Wilkins, ko'rayotganingizdek, ofisda ham dahshat, undan ham tepa eshiklarni qo'yapmiz. Вообще красиво будет. Dodami? Bu mana endi mani garderobim. Ko'ryapsiz? Dodami? Jahongir Latipov, Ha? qancha pul ishlaysiz? Yo, oynani ham mana dodasini olganmiz oldin. Подсветка lari bilan Nechta o'zini. Лёхи. Террасный mebellarimiz dodasidan qo'ydik, ko'rgan bo'lsangiz. Qalay? Вообще chiroyli. Dodami? Proyekt qildik, zo'r dodasi bo'lsin dedim. Chiroyli.